Ijtimoiy tarmoqda kuzatayotgan hamyurtlar 2025-yil 8 may sanasida, do'stlar, ko'rishlari mumkin. Nimbani sizlarga ko'rsatib o'tamiz, xudo xohlasa. Do'stlar, olganiga baho beringlar. Bir dona qo'shmag'i yo'q. Shaynatuvchi kerak emas. Do'stlar, olganiga baho beramiz. Buni ko'ringlar. Gilos mana, do'stlar, korobkaga bexato tushaveradi mana. Endi men sizlarga ko'rsatib o'taman nimbani. Yaqinroq kelavering. Do'stlar, gilos qanaqa kalibri deb so'rab qoladi. Do'stlar, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana kalibr o'lchaydigan. Mana, do'stlar, 30, 28, 28. Mana ko'rishlaring mumkin. Gilosga bitta baho beringlar. Buni ko'ringlar. Qo'shma bormi, yo'qmi deganlarga, в общем, qo'shma bo'lmaydi. Buni ko'rib nima qilaylik hozir. Hozir. Mana qo'yib turamiz, endi sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana qo'yib. Gilosni o'zi bularga ko'rsatamiz xalqqa. Do'stlar, nima deyapti mana gilos. Buni ko'ringlar. Mana. 32, do'stlar. Mana 32. Mana. Ko'chatlardan ko'paytirib qo'yganmiz. Gilosdan boqilaman deydiganlar bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. Mana yaqinroq olib kelib ko'rsating. Mana, do'stlar, gilosni ko'ringlar. Lak uni ko'chatlardan ko'paytirib qo'yganmiz. Biz kuzatishda davom etinglar.